Meni dedim bir marta bo'lsa ham qo'limdan tutmadi, bilasanmi? Bir marta ham. Men yomon bola emasdim, chin so'zim. Jonim og'riganda shunchalar jim yig'lardimki, yig'lab yig'lamayotganimni hatto o'zim ham tushunmasdim. Yomon bola bo'lmasam nega otasiz qiz edim, umuman tushunmasdim. Chunki men ipsiz varak edim. Hamma otasiz qizlar kabi ipsiz varak, daraxtsiz yaproq. Qo'limizdan tutishmaydi bizdek otasiz qizlarni. Ildizi yo'q yetim yaproqlarimiz shamollarda uchib xazon bo'lamiz. Lekin bizni kuchsiz deb o'ylama. Balki sabrimiz ozdir. Lekin shijoatimiz otasizligimizdek ulkan.